Hududlarını kompleks ijtimoiy iqtisodiy rivojlantirish, joylarda yangi ijtimoiy soha obyektlari barpo etish, farzandlarimizning zamonaviy sharoitlarda o'qib ta'lim olishlarini ta'minlash bugungi kunning ustuvor vazifalari sirasiga kiradi. Bu borada Ishtixon tumanida amalga oshirilayotgan ishlar, yaratuvchilik, bunyodkorlik ishlari esa har jihatdan e'tirofli. Tuman markazidagi sport maktabi qoshida qisqa muddatlarda qurilib, foydalanishga topshirilgan, loyiha qiymati 5 milliard so'm bo'lgan 24 ga 48 o'lchamdagi universal sport zali yoshlarning quvonchiga sabab bo'ldi. Aslida tumanda sportga bo'lgan e'tiborni, yoshlarning bu boradagi qiziqishlarini boks bo'yicha jahon chempioni Parij Olimpiadasi ishtirokchisi Nigina Uktamova, boks bo'yicha jahon chempioni Gulsivar G'aniyevalar misolida ko'rish mumkin. Ularning erishgan yutuqlari, qo'lga kiritgan muvaffaqiyatlari zamirida ham yurtimizda yaratilgan keng imkoniyatlar, sport bilan shug'ullanishlari uchun mavjud sharoitlar yotibdi albatta. Yangi universal sport zalining foydalanishga topshirilishi esa Nigina va Gulsivar singari chempionlar safini yanada kengaytirishi shubhasiz. Mana bugun bizlar Ishtixon sportchilari juda ham minnatdormiz, juda ham xursandmiz. Bizda yangi zamonaviy sport maktabi ochilish marosimidamiz hozirda. Biz barcha sportchilar nomidan o'z minnatdorchiligimizni bildirgan holda yanada kelgusi musobaqalarda chempion bo'lib, o'sha yutuqlarni Ishtixonimizga olib kelishga harakat qilamiz. Oldinda maqsadlar kelgusida Osiyo chempionati, Jahon chempionatlari, 2024-yil Fransiya Olimpiada ishtirokchisiman. Endi 2028-yil Olimpiada Los-Anjelesga harakatdamiz. Endi bu yerda ham davom ettiramiz. Yangi zalda yangi shogirdlar ko'paygan, sportga qiziqqan yoshlar ko'paygan. Hammasi bilan birgalikda yanada yutuqlarni ko'paytiramiz. 2022-yil yoshlar o'rtasida jahon chempioni bo'lganman boks bo'yicha. Undan keyin 2 karra mustaqil davlatlar hamdo'stligi o'yinlarida 1-chi o'rinni egallaganman va Osiyo chempioni bo'lganman. Endigi maqsadlar kattalar o'rtasida jahon chempioni va olimpiada chempioni bo'lish. Biz juda xursandmiz bunaqa zal ochilishini kutmagandik. Bizga bunaqa sharoitlar qilib beryapti. Biz bundan ruhlanib, yana ham yuqori cho'qqilarga erishishga harakat qilamiz. Sport faxriysi Erkin Shukurovning ta'kidlashicha, bundan 15-20 yil muqaddam Ishtixonda atiga 20 ta sport zali mavjud bo'lib, ularda ham zarur sport anjomlari yetishmasdi. Bugun bo'layotgan o'zgarishlar, sportga qaratilayotgan e'tibor, yaratilgan sharoitlar esa havas qilarli darajada. Tarixga bir nazar tashlasak, bundan 15 yil, 20 yil oldinlar Ishtixon tumanidagi barcha umumta'lim maktablari va kollejlar, texnikumlarda bor yo'g'i 20 ta sport zal bor edi. Bugunga kelib 100% maktablarda, umumta'lim maktablarda, kollej texnikumlarimizda va sport maktabimizda mana shunday sportga e'tibor qaratilib, sport majmualari qurib, bitkazilib, topshirilyapti. Mana stadionni ko'ring. Oliy liga komandalari o'ynaydigan, davlat standartlariga javob beradigan stadion va mana bu sport zalimiz sport maktabiga investitsiya dasturi asosida qurib foydalanishga topshirildi. Demak, bu sport zalida sportning o'yin turlarini rivojlantirish uchun moslashtirilgan va voleybol, basketbol bu bo'yicha ham O'zbekiston terma jamoalari tarkibida o'ynagan sportchi trenerlarimiz faoliyat yuritib, O'zbekiston chempioni, jahon chempionatlari ishtirokchilari yetishtirib chiqaradi. Mazkur universal sport zali tuman aholisi, ayniqsa yoshlar o'rtasida sog'lom muhitni shakllantirishda muhim o'rin tutadi. Sport zalida yoshlar gandbol, basketbol, voleybol, mini futbol singari sportning bir qator turlari bilan professional darajada shug'ullanishlari uchun zarur barcha sharoitlar mujassam. Yoshlarni harbiy vatanparvarlik ruhida tarbiyalash, ularni yurtga sadoqatli insonlar qilib kamolga yetkazish ham ustuvor ahamiyatga ega masala hisoblanadi. Tuman mudofaa ishlari bo'limi binosining kapital ta'mirlanib, yangi mebel va jihozlar kompyuter texnikalari va boshqa zarur uskunalar bilan ta'minlanganligi ham bu boradagi islohotlar namunasi deyish mumkin. E'tiborlisi, binoda yaratilgan sharoit va imkoniyatlar endilikda chaqiriluvchilarni muddatli harbiy xizmatga jo'natish ishlarini sifatli tashkil etish imkonini beradi. Biz 1996-yilda armiyaga chaqirtilganmiz. O'sha harbiy xizmatga chaqirtilganimizda o'sha metan zonasida mudofaa ishlar bo'limi bo'lardi. Endi bu mudofaa ishlar bo'limi bilan hozirgi mudofaa ishlar bo'limini qaraydigan bo'lsak, juda katta o'zgarishlar bor. Ilgari mana shu ko'riklardan, tibbiy ko'riklardan o'tishlar
bir joylarga borish kerak edi. U bir spravkani ko'tarib olay, bir ma'lumot olish uchun sarsongarchilik edi. Hozir bitta bino yonidan qo'shildi. Hozir mudofaa ishlari bo'limi yonidan qo'shilgani bu o'sha poliklinika, ya'ni tibbiy ko'rikdan o'tishiga mana shu harbiy xizmatga jalb qilingan yoshlarimizni juda ham bir katta imkoniyatlar yaratyapti. Ilgariga qaraganda juda ham katta o'zgarishlar bo'lyapti. Bu islohotlarda bu juda ham bir katta bir natijasi deb o'ylayman. Harbiy xizmatga ketadigan harbiy xizmatchilarimizni, yoshlarimizni birdan shu yo'l o'zida birdan tibbiy ko'rikdan o'tkazib, mudofaa ishlar bo'limida qilinadigan keyingi ishlarni olib borishga ham juda ham bir yengillik, sharoitlar, qulayliklar yaratildi deb o'ylayman. Bu uchun Oliy bosh qo'mondonimizga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Bu bilan davlatimizni salohiyati, mustahkamligi, sarhadlarini qo'riqlashda yoshlarimiz kelajakda vatanparvar, sadoqatli yigitlar bo'lib xalqimizga, elimizga xizmat qiladigan umiddaman. Loyiha qiymati 5 milliard 700 million so'mni tashkil etuvchi sanitariya epidemiologik osoyishtalik va jamoat salomatligi bo'limi binosining foydalanishga topshirilganligi ham endilikda tumanda aholi salomatligini muhofaza qilish, turli yuqumli va parazitar kasalliklar tarqalishining oldini olish, aholi orasida sog'lom turmush tarzini targ'ib qilishda muhim o'rin tutadi. 3 qavatli ko'rkam bino, zamonaviy tibbiy va laboratoriya anjomlari, zarur asbob-uskunalar, mebel va jihozlar, axborot kommunikatsiya texnologiyalari bilan ta'minlangan bo'lib, fuqarolarga sifatli va tezkor tibbiy sanitariya xizmati ko'rsatishda bu juda ham muhim. Bizga juda ajoyib bir yangi zamonaviy tipda bino qurib berildi. Hozir imkoniyatlar juda kengaydi. Laboratoriya jihozlari, laboratoriya xonalari, har bitta xonalarga, har bitta ishchilarga sharoitlar berildi. Ya'ni zamonaviy apparaturalar, mana shu yuqumli kasallikni oldini olish bo'yicha qiladigan barcha namunaviy analizlarimizni oladigan ixcham yaxshi yangi apparatlar kelib o'rnatildi. Undan tashqari boshqa bo'limlarimizda, mana parazitologiya bo'limimizdagi xonalarda hammasiga o'zining rejimli laboratoriya xonalari ajratildi hamda bular ham zamonaviy tipdagi jihozlar bilan jihozlandi. Tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli eski binoning 770 million so'm mablag' evaziga kapital ta'mirlanib, nogironlarni tibbiy reabilitatsiya qilish bo'limi tashkil etilganligi esa keksalar va nogironligi bor fuqarolar uchun juda qulay bo'ldi. Diagnostika, davolash apparatlari, uskunalar qo'yilgan. Shu paytgacha yo'q edi. Nogironlarni, keksa pensionerlarni sog'ligini tiklashga, reabilitatsiya qilishga yordam ko'rsatgan bo'lim yo'q edi Royanda. Mana bugun tashkil qilindi. 53 yil shu sohada ishladim. Tibbiy sohasida davolash ishlari bo'yicha bosh vrachni bo'lib ishladim. Bunaqa sharoit yo'q edi. Shundan xursandman. Endi labbay deb javob berib ishlaydigan payt keldi. 20 o'rinli bo'lim shuningdek 340 million so'mlik mebel va jihozlar, tibbiy reabilitatsiya vositalari bilan ta'minlandi. Endilikda nogironligi bor shaxslar hamda keksalar mahallalardagi ijtimoiy xodimning tavsiyasi asosida kelib, bo'limda salomatliklarini tiklashlari mumkin. Davlatimiz rahbar tashabbusi bilan tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli bo'limlardan 5% byudjet o'rinlaridan qisqartirib, nogironligi bo'lgan shaxslarni tibbiy reabilitatsiya qilish markazlari tashkil qilish topshirig'i berilgan edi. Mana tumanimizda hozir 20 o'rinli nogironligi bo'lgan shaxslarni tibbiy reabilitatsiya qilish bo'limi tashkil qilindi. Bu yerda fizioterapevtik muolajalar, nogironligi bo'lgan shaxslarni hayotga qaytarish, harakat sistemasini tiklash, hayotda o'zining o'rnini topishga moslashtirilgan markaz bu hisoblanadi. Bir ikki tarafni suvlar o'tgan juda bir sanatoriyaga o'xshagan bir joy tashkil qilindi. Bu yerda inson ijtimoiy himoya markazidan yo'llanma olinadi. Nogironlik bo'lgan shaxslar shu yo'llanma asosida bu yerda qabul qilinadi. Dori-darmoni, tibbiy muolajalari, davolashlari bizlar tarafimizdan bepul amalga oshiriladi. Bugun tumanda 4250 ta nogiron dispanser ro'yxatda turadi. Bular shu kasalliklarga qarab bo'linadi. Asosan bu yerda harakat tayanch sistemasi bilan bog'liq bo'lgan nogironlarga juda foydali hisoblanadi bu. Boshqa turdagi kasallik bilan nogironlik bo'lgan shaxslar ham bemalol kelib reabilitatsiya muolajalarini olib ketadi. Bir yilda 2 marta kelib davolanish mumkin. Elektron ro'yxat asosida bu yerga yo'llanma yuboriladi. Shu yo'llanma asosida biz qabul qilib muolajalarni o'tkazib beramiz. Bu yerda hamma yangi tibbiy jihozlar bilan ta'minlandi, mutaxassislar bilan ta'minlandi, fizioterapevtik apparatlar bilan ta'minlandi. Nogironlarimizga bu juda ham katta imkoniyat, bizaga ham juda ham katta imkoniyat. Bu uchun juda ham xursandmiz. Kelajakda Xudo xolisa hamma salohiyatimizni ishga solib, tumanimiz fuqarolariga dildan xizmat qilishga tayyormiz.
Tumanda aholi bandligini ta'minlash, yangi tadbirkorlik subyektlari barpo etish, zarur ish o'rinlari yaratish masalasi ham doimiy e'tiborda. Xitoylik investorlar tomonidan tashkil etilgan ikkita yangi korxonaning ish boshlashi ham bunga misol. Mayiz, turshak va dukkakli mahsulotlarni qadoqlash hamda eksport qilishga ixtisoslashgan korxonaning ish boshlashi 50 nafardan ziyod fuqarolar bandligini ta'minlashga xizmat qildi. Qolaversa, yiliga 2000 tonna quruq mevani eksport qilish imkoni yaratildi. 40'dan 70'dagacha ishchi o'rin bo'ldi bu yerda hozir. Chiqqan mahsulotni qadoqlab eksport, chetga eksport bo'ladi. Har bir yashiklar 10 kilodan bo'lyapti. Asosan Xitoy davlatiga jo'natyapmiz. Ayollar, erkaklar hamma birgalikda ishlayapti hozir. Yaxshi. Qadoqlashda ayollar ishlayapti, bu yoqda asosan erkaklar ishlayapti. Xomashyo asosan vodiydan olib kelyapti, Namangandan olib kelyapmiz. Bu yerga olib kelib qayta ishlab, qadoqlab chetga chiqaryapmiz. Qarolini vodiydan olib kelyapmiz, Urgutdan olib kelyapmiz. Mayizlarni asosan shu Ishtixon rayonidan olyapmiz. Dehqonlar ham olib kelib topshirsa bo'ladi. Ishtixon tumani Samarqand viloyati ijtimoiy iqtisodiy hayotida muhim o'rin tutuvchi tumanlardan biri hisoblanib, 270 ming nafardan ziyod aholi istiqomat qiladigan, asosan agrar sohaga ixtisoslashgan ushbu tumanda keyingi yillarda sanoat va ishlab chiqarish sohalarini rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Qarib 12 million dollar qiymatga ega bo'lgan ushbu korxonada ham endilikda qishloq xo'jaligi mahsulotlarini qayta ishlash, saqlash hamda eksportga yo'naltirish xizmatlari yo'lga qo'yiladi. Eng muhimi, ushbu korxonaning ishga tushirilishi munosabati 55 nafar mahalliy yoshlarning bandligi ta'minlanmoqda. Foydalanishga topshirilgan ijtimoiy soha obyektlari, ishlab chiqarish korxonalarining ochilish tadbirlarida ishtirok etgan viloyat va tuman faollari yaratilayotgan bu kabi keng imkoniyatlar aholi, ayniqsa yoshlar va xotin-qizlarning sifatli ta'lim olishlari, sport bilan muntazam shug'ullanishlari, salomatliklarini tiklashlari, farovon turmush kechirishlari yo'lidagi sa'y-harakatlarining yorqin namunasi ekanligini ta'kidlashdi. Shuni alohida e'tirof etish joizki, yangidan ish boshlayotgan ushbu inshootlarning barchasi endilikda tuman fuqarolari uchun, ularning davlatdan rozi bo'lib yashashlari uchun xizmat qiladi. Bu esa yurtimizda inson qadrini ulug'lash borasida amalga oshirilayotgan ezgu ishlarning bir namunasidir.